Assalomu alaykum, xush kelibsizlar ustozlar. Bugungi darsni noodatiy tarzda ustozinglar emas, men o'taman. Yorqin Alisherlar, hammalar bilan tanishmiz. Tak, avval har doimgidek uyga vazifani tekshirishdan boshlaymiz. Uyga vazifa nima bo'lgan? Kim aytadi? Ha? Uyga vazifa 4-mashq. Burchaklarni o'tkir burchak, to'g'ri burchak, yoyiq burchaklarga ajratib chiqish. O'tkir burchak, to'g'ri burchak hamda yoyiq burchaklarga ajratib chiqish. Tak, o'zimizni erkin qo'yamiz. Hadicha, bunaqa qilib o'tirish shart emas. Qanday o'tiramiz? Xuddi shunday o'tiraveramiz. Qiynalmasdan o'zimizni erkin tutib. Demak, o'tiramiz. Hozir daftarlarimizni soat strelkasi bo'yicha almashtiramiz. Uyga vazifani tekshiramiz tezda. Tekshiramiz. Ha. Kim olganmiz uyga vazifani? Bu men daftarim. Tekshiring, молодец. Tak, bitta qaytaraylik. O'tkir burchak nima ekan? O'tkir burchak. Aha. O'tkir burchak 90 gradusdan kichik bo'lsa, o'tkir burchak bo'ladi. Aha. O'tkir burchak to'g'ri burchakdan kichik bo'lsa, o'tkir burchak bo'ladi. O'tmas burchak. Agar to'g'ri burchakdan katta bo'lsa, o'tmas burchak bo'ladi. Tak, молодец. Eslab oldik. Endi hozir ma'lumot aytaman. Aytgan ma'lumotimni to'g'ri deb bilsangiz, o'rningizdan turasiz. Agar noto'g'ri deb biladigan bo'lsangiz, joyingizda qolasiz. Ketdi-ya? Aha, bugun chorshanba. Nimaga turmadik? Bugun chorshanba-yu. 30 gradusimiz bu o'tmas burchak. 30 gradusli burchak bu o'tmas burchak. Aha, yana? O'tmas burchak. O'tkir burchak eshitdim. Tak, nimaga o'tirib oldingiz? Chunki 30 gradus bu 90 gradusdan kichik. Bu demak o'tkir burchak. Demak, o'tkir burchak. Yoyiq burchagimiz 360 gradusga teng. Yoyiq burchagimiz 360. Hadicha nima o'tiribsiz? Nimaga o'tiribsiz? Chunki yoyiq burchak 180 gradus bo'ladi. 180 gradus bo'ladi. Tak. To'g'ri burchak bu 91 gradus. 91 bir donaga o'tyapti. Nima bo'ladi? 8 bo'lmaydimi? Bir dona 1 gradus bitta o'tdi xolos. Tak. To'g'ri burchagimiz doim faqat 90 gradusga teng. Молодец. Zo'r. O'zingizlarga bitta qat'iy hisob qo'yinglar. Молодцы. Zo'r. Endi sizlar bilan avvalgi darslarimizda kasrlarda o'tgansizlar, to'g'rimi? Kasr nimaligini bilamiz, to'g'rimi? Hozir kasr nimaligi haqida hamda kasrlarni qanday qo'shish, ayirish to'g'risida qoidasini eslab olaylik. 30 sekund vaqt beraman. Bo'laveradimi? Eslab olishimizga? Ha? 30 sekund vaqt beraman. Demak, vaqt ketdi. Daftar yozamizmi? Ha, yo'q, yozmang, prosta eslab oling. Kasrda nimaligini, kasrni qanday qo'shib ayirishimiz kerakligini eslab oling, bo'ldi. Esimizga tushdi? Rahmat. Demak, hozir jamoamizga kasr nimaligini hamda kasrlarni qanday qo'shib ayirishimizni jamoamizga bittalab aytib beramiz. Boshlaydi. Xudo xohlasa birlar. Qo'limizni ko'taramiz birlar. Tak, молодец. Birlardan keyin kim? 2. Keyin? Tugatadi. Demak, vaqt bermayman. Demak, nima qilamiz ekan? Aha, belgi beramiz ekan. Ketdi. Boshladik, tushuntiring. Kasr bu mahraj va suratdan iborat. Mahraj va suratdan iborat bo'lgan. Agar
kasrani qo'shish uchun butunga butunni, suratga suratni, mahrajga esa o'z holida qolib qoladi. Besh. Давай, повтори. Молодцы. Men ham yoshlarning fikriga qo'shilaman, ular ham baxtli bo'lsin. Davay, Xadicha. Kasrni agar kasr sonlarini qo'shmoqchi bo'lsak, butunga butun, suratiga surat qo'shiladi. Mahraji o'z holida qoladi. Ayriganda butundan butunni ayraymiz, suratdan suratni ayrib, mahraji o'zi yoziladi. Rahmat. Zo'r. Demak, kasr nima ekan? Kasrni o'zi nima ekan? Kasr son mahrajdan va suratdan tashkil etiladi. Rahmat. Kasrni o'zi. Kasr bu bo'lish chizig'i, mahraj va suratdan iborat bo'lgan. Kasrni o'zi nima? O'zi nima u kasr? Nima u kasr? Nimaga kasr deymiz? Biror narsani teng bo'lish? Butun narsani teng bo'lish. Aha, bo'lingan qismi. Masalan, biror sonni yoki birorta buyumni yoki даже ovqatni hamda bo'lingan qismi bu kasr deyiladi, to'g'rimi? Aslida kasr bu qanaqadir bu qism hisoblanadi. Qism qaysidir sondan yoki qaysidir buyumdan, qaysidir predmetdan olingan qism bu kasr deyiladi. Kasrda bilamiz, surat hamda mahraj bor. Suratimiz bu tepa qism, to'g'rimi? Pastki qism mahraj. Bu chiziq nimani anglatadi? Bo'lish belgisini. Nimaga bo'lamiz? Ikkini birga bo'lamizmi? Ya'ni tepani pastga bo'linishi, suratni, ya'ni mahrajga bo'linishi. Demak, kasrlarni qo'shganda nimaga ahamiyat beramiz ekan? Kasrlarni qo'shganda mahrajga mahrajni qo'shmaymiz, lekin suratga suratda butunni butunga qo'shamiz. Qaysi holatda? Uni Masalan, 2dan 1 deb o'qiladi, to'g'rimi? O'zbekchasiga 2dan 1 ga qo'shamiz 2dan 3 ni. uni mahrajga mahraj qo'shmaymiz, mahrajni o'zini yozamiz, lekin suratga surat qo'shamiz. Aha. Nimaga ahamiyat berishimiz kerak? Mahrajni bir xilligiga, to'g'rimi? Agarda faqat bir xil bo'lsa, faqatgina suratlarni qo'shamiz, to'g'rimi? Demak, suratni qo'shamiz. To'g'ri javob chiqarib qo'ysa nima bo'ladi? Nimaga 2 butun chiqyapti? Ya'ni suratni mahrajga bo'lyapmiz, shundan 2 butun chiqib kelyapti. Demak, hozir bir qator takrorlash qilishimiz uchun sizlarga misollar beraman. Ishlab chiqadi. Ishlaganini necha minut beray? 10 ta misol ekan. 2 minut yetadimi? 2 minut yetadimi? Ho'p. Manimda 7-sida 5 yoshdan 5dan 2 qo'shib 6dan 3 ekan. Yo'q. Tak, 3 minut vaqt ketdi. Unisini oxiriga qoldiramiz. 3 minut vaqt ketdi.
Gulzebo? 42dan 7. 9-sinf javobi. 17dan 15. Tak, 10-sinf javobi Hadicha. 21dan 9. Nimaga u yerda 2 xil mahraj yo'q? Keyingiz. Necha javob chiqdi? 30dan 5 chiqdi. 30dan 5. 4 butun. Qanday chiqdi 4 butun 6dan 4? 5dan 2ni bilan 6dan 3ni o'rtasiga aylantirib qo'yishsin, keyin uni 6 ga bo'lib. Zo'r. Yana kimda qanaqa javob chiqdi? Qizlar yozmadinglarmi javob? Nima yozdinglar? 21dan 9. Mana 7-chisiga. 6dan? Nimaga 6dan 5? Eng katta mahrajni olib oldingizmi? 11dan 5. Nimaga 11dan 5? Suratini ham, mahrajini ham qo'shib qo'ydingizmi? Tak, qo'shish ayirishda nima dedim? Nimaga ahamiyat berish kerak? Mahrajiga ahamiyat berish kerak, to'g'rimi? Agarda mahraj bir xil bo'lsa, keyin qo'sha olamiz, keyin ayiramiz. Lekin bu yerda 2 xil mahraj turibdi. Nima qilamiz? Umumiy mahrajga keltirishimiz kerak. Endi diqqat bilan quloq solamiz. Umumiy mahrajga keltirishimiz uchun bizga kapalak usuli yordam beradi. Qachonki mahrajlarni bir xillikka keltirib olamiz, keyin ishla olamiz. Ungacha yo'q. Ungacha mahrajga suratga qo'shib qo'ya olmaymiz. Yoki mahrajlarni ko'paytirib faqat suratni qo'shib qo'ya olmaymiz. Bizga kapalak usuli yordam beradi. Kapalak usuli nimaga kapalak usuli deyotganimni keyin ko'rib olasizlar. Ketdi. Qaraymiz. Birinchi kasrning suratini ikkinchi kasrni mahrajiga ko'paytiramiz. 12 ni tepaga yozishimiz kerak. Tak. Endi ikkinchi kasrning suratini birinchi kasrni mahrajiga ko'paytiramiz. Necha? 15. Endi ikkala mahrajlarni bir-biriga ko'paytiramiz. Necha? 30 bo'lyapti. Demak ketdi. Qarang, pastda nima hosil bo'ldi? 30. Tepada 12 qo'shamiz, 15 hosil bo'ldi. Javob nima chiqadi? 27 hamda pastda 30. Kapalakka o'xshadimi? Ha? Kapalakka o'xshadimi? Ha. Demak, tushunib oling. Birinchi kasrni suratini, ikkinchi kasrni mahrajiga ko'paytiryapmiz. Javobni tepaga yozdim. Ko'ryapsiz? Pastga yozganim yo'q. Endi ikkinchi kasrni suratini birinchi kasrni mahrajiga ko'paytirdim. Yana javobni tepaga yozdim. Ikkita son paydo bo'ldimi? Endi pastga umumiy ikkalasini ko'paytirib yozib qo'ydim pastdagilarni. Ko'ryapsizmi? 30 chiqdi. Ana endi nima qilaman? Ko'paytirilgandan chiqqan javoblarni qo'shaman. Past o'zgarmaydi. Tushundinglarmi qanday qilishni? Tushundinglarmi? Tezda daftarga yozib olamiz. Qog'ozga ishlay demagunimcha tegmang. Yana yangi qog'oz. Bugun hamma qog'ozlarni uyimizga olib ketamiz. Qo'lingizga yangi qog'oz berdim, ko'ryapsiz-a? Qo'lingizga yangi qog'oz berdim. Qog'ozda nimalar berilgan? Misollar berilgan. Misollarni raqamlab qo'yganman, ko'ryapsiz-a? Hozir faqatgina g'irromlik qilmaymiz. Jamoa bilan birgalikda bitta daftarga, o'rtaga bitta daftarni qo'yamiz. Bitta daftarga jamoa bilan birgalikda faqatgina birinchi misolni birga ishlaymiz. Tushunarlimi? Hamma o'zi uchun emas, o'rtaga bitta daftarni qo'yib, o'sha daftarga birgalikda faqatgina birinchi misolni ishlashimiz kerak. Ishlab tugatganimizdan keyin jamoamiz bilan belgi beramiz. Faqatgina birda ishlang, qolganlariga tegmang misolda. Tushunarlimi? Demak, boshladik, ketdi. Maslahatlashib birga ishlang. Молодцы!
Молодцы. Tak, javoblarimizni tekshiramiz. Jamoa bilan qarang, javoblarni tekshiramiz. Demak, kapalak usuli ketdi. 1 ni ko'paytiramiz 5 ga. 5. Tak, 4 ni ko'paytiramiz 4 ga. 16. 4 ni ko'paytiramiz 5 ga. 20. Demak, 5 plus 16 ha? 20 dan 21. 20 dan 1. Kimda javob to'g'ri? Молодцы sizlarda. To'g'rimi? O'ngladinglarmi? Aha, hatto qayerda ekan? Biz buning 5 ni 16 ga ko'paytirib qo'ydik, keyin 80 dan 21 chiqdi. Aha, xatoylar tushundinglarmi? Demak, endi ikkinchisini ham xuddi shunaqa tarzda birgalikda. Tezroq. Молодцы. Xohlasanglar yozib olinglar. Молодец. Qaraymiz. Tekshiramiz yana. Ketdi. 4 ko'paytirib 6. 24. Tak, 4 ko'paytiramiz 7. 28. 7 ko'paytiramiz 6. 42. Qo'shadigan bo'lsak? Ha? Aha. Javob to'g'rimi? Qizlar, qo'yib qo'ydim hali ishlarda adashmasin shu narsada deb turib 2 dedim. Demak, endi nima qilamiz? Qarang. Hozir qo'lingizdagi qog'ozdan birlar qo'limizni ko'taraylik. Birlar qo'limizga. Birlar uchun 3-raqam. 3-raqam. Ikkilar. Ikkilar uchun 4-raqam. Tushunarlimi? Uchlar. Uchlar uchun 5-raqam. 5-raqam aytib bormi? Aha. Tak, to'rtlar qo'limizni ko'taramiz. To'rtlar uchun 6-raqamli misol. Qanday qilamiz? Shoshil, men boshlang demadim. Qanday qilamiz? Avval birlar ishlaydi. Sizlar kuzatasizlar, bir ishlayotganingizni tushuntirib ishlashingiz kerak. 2 ham tushuntirib ishlash kerak misolni. Tushunarlimi? Keyin 3 boshlaydi, 3 kuzatamiz, tushuntirib ishlaydi. Keyin 4 ham tushuntirib ishlaydi. Birgalikda keyin yakunlaganimizni belgisini beramiz. Tushunarlimi? Tushunarli bo'ldimi? Demak, boshladik. 1 boshlang. Молодец, zo'r. Ni daftarlarni tekshirib turinglar-chi. Bu jamoa bo'yicha to'g'ri bo'ldimi hammasi? Xato bo'lmadi-ya lekin. Aha, bo'ldi. Rahmat. Zo'r. Endi nima qilamiz? Endi 90lar qo'limizga ko'taraylik. 90lar qo'limizga ko'taraylik. 90lar. Tak, 90lar. 1 bilan 3, to'g'rimi? 1 bilan 3 ga 7-misol. Boshlamang hali, boshlading deganimda boshlamang. 1 bilan 3 ga 7-misol. Juft sonlar qo'limizga ko'taraylik. 2 bilan 4 ga 8-misol. Endi nima qilamiz? Yelkadosh sheriklarimiz bilan yelkadosh sherigimizga tushuntiramiz xolos. Masalan, 1 bilan 3 7 ni ishlashni boshlaydi, 2 bilan 4 nima qiladi? Yonidagi sheriginikini kuzatadi. 2 nechini kuzatasiz ekan? 7 ni.
Ishlashini ishlashini kuzataman. yoningizdagi yelkadosh sherigingiznikini kuzatasiz faqat. Hozirgina ishlashni boshlaganda tushuntirib ishlaymiz. 7 ni tugatgandan keyin 2 bilan 4 8 ni ishlashni boshlaydi. Unda 1 bilan 3 nima qiladi? Kuzatib, o'nglab o'tiradi xatosini. Tushunarlimi? Boshladik. Tugatib, endi yelkadosh sherigingiz bilan signal bering menga. Xatolaringlar bo'lsa tekshirib turinglar. 5. Tak, молодец. Zo'r. Daftarlaringlarni ro'paradagi sheriklar bilan almashtirib tezda tekshiringlar-chi. Almashtiring daftarni ro'paradagi sherik bilan. Qaysi daftarga ishladinglar? Tak, almashtiring ro'parangizdagi sherigingiz bilan. Almashtiring, tekshiringlar. Tak, demak o'nglaymiz endi xatoni. Shuning uchun tekshiring deyapman-ku. Zo'r. Молодец. Endi hamma o'zini qog'oziga mustaqil ishlaydi. Hamma 9 bilan 10 da hamma hech kimga tushuntirmaymiz. Hammamiz o'zimizni qog'ozimizga mustaqil ishlaymiz. Ishlab bo'lgandan keyin jamoamizni kutamiz. Jamoamiz hammasi a'zosi ishlab bo'lgandan keyin belgi beramiz. Tushunarlimi? Demak, ketdi. Zo'r. Endi qog'ozlarimizni soat strelkasi bo'yicha aylantiramiz, tekshiramiz. Javoblar to'g'ri. Rahmat. Aha. Demak, bugungi mavzuyimiz nima ekan? Noto'g'ri maxrajli kasrlarni Har xil maxrajli kasrlarni qo'shish, to'g'rimi? Har xil maxrajli kasrlarni qo'shishni bugun sizlar bilan o'rgandik. Hozir daftarimizga mustaqil ravishda hamma o'zi uchun daftariga har xil maxrajli kasrlarni qo'shishni qoidasini etap-etap yozib olamiz. O'zingiz qoidasini o'zingiz tuzing. Shunga qanday nima qilinishini, a? Shuncha ishladik, 10 ta misol ishladik, billar. A? 20 ta ishladikmi? 12 ishladik, chunki birinchisi ishda noto'g'ri kasr chiqdi. Uni ham ishladik, a? Молодец. Hozir endi daftarimizga qoidasini tezdagina yozib olamiz. Yozib olishingizga 1 minut vaqt beraman. Vaqt ketdi. 1 minut. Ketdi. Давай. Yozishim kerak. jamoamizga yozgan qoidamizni o'qib berishimiz kerak bo'ladi. Boshlaydi endi uchlar. Tayyormizmi uchlar? Tayyormizmi? Demak, boshladik, o'qib beramiz. Shuning uchun
Suratni mahrajiga har xil mahrajli kasallarni qo'shish uchun Hozir birgalikda to'g'rilaymiz. Rahmat. Sizlarchi bo'ldinglarmi? Hozir birgalikda to'g'rilaymiz. matematika. Zo'r. Demak, bittamiz qoidamizni o'qib beraylik, yigitlar. Qaysi biringlar? Aha. Har xil mahrajli kasallarni qo'yish uchun kapalak usulidan foydalanamiz. Aha. Mahrajni suratiga ko'paytiramiz. Aha. Va ikkalasi mahrajni ko'paytirib mahrajga yozamiz, suratini esa qo'shib yozamiz. Aha. Demak, birinchi qiladigan ishimiz birinchi kasrning suratini ikkinchi kasrning mahrajiga ko'paytiramiz. Javobni birinchi kasrni suratini tepasiga yozdik. Ikkinchisini birinchisiga ko'paytiramiz, ikkinchini tepasiga yozdik. Uchinchi ishimiz nima bo'ldi? Ikkala mahrajni bir-biriga ko'paytirdik. Qayerga yozdik? Mahrajga. Chiqqan javoblarni bir-biriga qo'shdik. Mahraj o'zgardimi? Mahraj o'zgarmadi. O'zgarmadi. Qo'shganda faqat suratni qo'shdik, mahrajni o'zi ko'paytirib bo'ldik-ku. Demak, shundan kelib chiqib, qoidalaringizda xatolaringlar bo'lsa, o'nglab olamiz. Rahmat, o'tiring. Kimga mavzu tushunarsiz bo'ldi? Hamma tushundimi? Roja, тебе понятно? Да? Kimgadir tushunarsiz bo'ldimi? Yo'q. Uyga vazifa. Qog'ozingizni orqasida 6 ta masala bor. Kasrlarga oid. Shu masalalar sizlarga uyga vazifa. Tushunarlimi? Dars uchun kattakon rahmat sizlarga. Doim bo'ling salomat. Rahmat. Bir jamoada ekanligimdan xursandman. Siz eng zo'risiz. Biz zo'rmiz. Молодцы. Zo'r. Rahmat katta. Rahmat. Tak. Har xil mahrajli kasrlarni qo'shish. Akademik maqsadim umumiy mahraj topishni o'rgatish. Endi ko'nikmalarni shakllantirishdan maqsadim individuальная ответственности, равное участияni, позитивный взаимосвязьni ko'tarish foizini. Endi nimaga kutaman hammani vaqtinglar bo'lganda feedback bergani